keyingi trigonometrik tenglikni ishlaymiz. Qo'shimcha burchakka tushsa-da, nima bo'ladi? Mana buni biz nima deymiz? Sinus 30. Ha, to'g'ri aytasiz. Kosinus 30 gradus deymiz. Buni nima deymiz? Sinus. Sinus 30 gradus deymiz. Kengaytirsak, mana bu yerda sinus 11x plus nima bo'ladi? Sinus 7x. 7x plus pi bo'lganiga 6 bo'laman. Teng bo'lmi? Ikkalasi sinusga keldimi? Endi buni ko'paytirib bo'lsak, nima bo'ladi? 2 sinus, buni bunga qo'shib 2 bo'lsak, nima bo'ladi? 18. 9x plus pi bo'lganiga 12 bo'laman. Ikkinchisida kosinus nima bo'ladi? Buni bilan esak 4, 2 bo'lsak 2x minus pi taqsim 12 ni teng bo'ladi. To'g'rimi? Sinus qachon bo'ladi? Kelda, to'g'rimi? Demak 9x plus pi bo'lganiga 12 teng. Kelgan bo'lsa, bu yerda x nima bo'ladi? Demak, pi bo'lgan 108, to'g'rimi? Ha, plus pi bo'lgan 9 n butun sonni to'plaganda bo'ladi. 2x minus pi taqsim 12. Bu kosinus qachon bo'ladi? Mana bu yerda yozib qo'ysak mana kosinus nima bo'lgan, mana bu yerda mana bermas. Shuni yozsak nima bo'ladi? Pi taqsim 2 plus pi bo'ladi, to'g'rimi? Endi buni yakka o'tkazib 2 bo'lsak nima bo'ladi? Yakka o'tkazsak plus bo'ladi, buni bo'ladi 6 bo'ladi, 7 bo'ladi, to'g'rimi? Demak x ikkinchi nima bo'ladi? 7 pi bo'lingan 24 bo'ladi. Ha? 7 pi bo'lingan 24. Mana bu. Yakka o'tdi. O'tsa qo'shiladi, 7 pi bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Buni 2 bo'lsak, pi taqsim 2 bo'ladi. A buni mana buni nima xulosa qilaman? Endi so'raladi. Demak mana bu nima? Ikkinchi yechim bu nima? Birinchi.